Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Endi senga tushuntirishning hojati yo'q, Oyjamol. Akamga juft topishimiz kerak. Bu yoshda mahramsiz qolish erkak kishiga juda og'ir. Akamni uylantirishimiz kerak. Aka opalaringga maslahat soldik. Seni ham oldingdan o'taylik degandik. Oyjamol ammalarining tasodifiy tashrifidan hayron bo'lgandi. Gap bu yoqda ekanda deb chimirildi. Uning avzoidagi o'zgarishni sezgan Suluvoy ammasi ranjigan namo davom etdi. Bizni eshityapsanmi, Oyjamol? Boyadan beri choyni 10 marta qaytarding-o, sovib ham ketgandir. Biz sendan ruxsat so'rab kelmadik. Rahmatli yangamning yuz xotiri bir og'iz maslahat solishni ma'qul ko'rdik. Balki sen ham buni o'ylayotgandirsan. Axir dadang 1 yildan beri yolg'izlikdan qiynalib ketdilar. Qiz farzand, kelinlarning o'rni, xizmati o'z yo'liga. Erkak kishi keksayganida yolg'iz qolish qiyin bo'ladi. Oyjamol ichidan zil ketdi. Men dadamni uylantirishni o'ylabmanmi? Onamning o'rniga begona ayol kelishini mo'ljallabmanmi? Ammam ham g'alatida. Onam kirib chiqib, saranjom sarishta qilib yurgan hovliga begona xotin ega chiqishini qaysi ko'z bilan ko'raman? Ko'ngrab yubordi. Uzoq yig'ladi. Va sekingina o'zlaring bilasizlar deb qo'ydi. Shu bo'yi suhbat mavzui ammalar tomonidan majburiyat yuzasidan o'zgartirildi va osh suzilib, dasturxonga fotiha o'qilgunicha Abduxoliq otaning uylanishi haqida gap ochilmadi. Mehmonlar qaytishga chog'lanib, xayrlashish pallasida katta amma Soliha opa yerga tikilgan ko'yi qo'shni mahallalik Shodivoy otaning katta qizi eri bilan 10 yil yashab farzand ko'rmagani uchun turmushi buzilgan ekan. 8 yildan beri ota uyida ekan. Turmush qilmayman, farzand ko'rmasam menga erning nima keragi bor deb tarki dunyo qilgan ekan boyaqish. O'rtaga odam qo'yib yurmay, to'g'ri o'zim borib gaplashdim. Befarzand ayol bor mehrini akamga beradi deb, o'shandan boshqaga ko'nglim chopmadi. Xullas ko'ndirdim. Keyingi chorshanba kichkina yig'in qilib o'sha ayolni olib kelamiz. Sen ham bor. Aql bilan ish tut qizim. Xudo rahmat qilgur yangamni hammamiz yaxshi ko'rardik. Ammo Allohning irodasi shu ekan. Qo'limizdan nima ham kelardi. Endi oxiratlari obod bo'lsin. Oyjamol ishni pishitib, hammasini hal qilib, keyin menga maslahat solibsizlarda. Yig'inlaringni ham mensiz o'tkazaveringlar deb ammasini uzib olish uchun endi og'iz juftlagandi. Qaynonasi jim degandek ishora qildi va gapni ulab ketdi. Yaxshi qilibsizlar aylana egachi, qudamning yolg'iz o'zlarini tashlab qo'yish Xudoga ham xush kelmaydi-da. Har kimning o'z o'rni bor. Mana, Xudoga shukr, kelinlarim biram aqlli, mehribon, bobosi ikkimizning issiq sovug'imizdan doim bo'xabar. Lekin ostona xatlab bir zumga ko'chaga chiqsam, bobosi meni izlab qoladilar. Shunaqa keksayganda odam faqat juftiga bog'lanib qolarkan aylanay. Oyjamol dasturxonni yig'ishtirayotib, o'ziga nimadir deyishga chog'lanayotgan qaynonasiga qaradi. Oyjon, menga ham oson emas-da axir. Kenja farzandman. Rahmatli onamga qanchalik bog'lanib qolganimni o'zingiz yaxshi bilasiz. Yangi kelinlik paytlarim esingizdami? Siz kenjasiz, mehringiz, o'rningiz boshqacha. Tez-tez borib turishingiz kerak. Onangiz sog'inib qoladilar deb juma oqshomi jo'natib yuborardingiz. Yakshanba kuni tushdan so'ng o'g'lingiz borib olib qaytardilar. Men onamning o'rinlarida begona ayolni qo'ying kelin poshsha, endi bu masalaga nuqta qo'yaylik. Oyjamolning gapini bo'ldi qaynonasi. Eshitdingiz, hammasi hal bo'lgan ekan. Sizga tushuntirishdi. Gapga tushunmaydigan g'alcha, befarosat emassiz. Xudoga shukr. Hamma narsaga tushunib turibsiz. Dadangiz onangizdan ajrashib boshqaga uylanmayaptilar. Aytildi sizga, Allohning xohish irodasi. Endi og'irroq bo'ling kelin. Oyjamol dardini ichiga yutdi. To'g'ri, onasi rahmatli tirikligida dadasining ust boshi top-toza, oyday yurardi. Onasi vafot etganidan beri Oyjamol har gal dadasidan xabar olgani borganida yangalaridan og'rinib qaytadi. Bir safar dadasi yonboshlab yotgan yostiq jildi sal dog' tekkan ekan, Oyjamol yangalariga jahl qildi. Dadamga qarayapsizlarmi yanga?
Bu nima ahvol? Ko'rpa yostiqlarga qarab bo'lmaydi-ku. Yangalar mulzam bo'lib, dadam hadeb ko'rpa yostiqlarining jildini almashtirgan ruxsat bermaydilar. O'zlari unamasalar biz nima qila olardik deyishdi. Shunda ham Oyjamol tinchimadi. Qo'yaver qizim, dedi Abduxoliq ota xijolat chekib. Kelin birovning farzandi. Odam istihola qiladi-da. Shundog'am issiq sovug'imdan xabardor bo'lib turishibdi. Ularga og'ir yuk bo'lish ham zulm bilan teng. Dadasini uylantirishgan kuni Oyjamol ota uyiga bormadi. Hech kimga quloq osmay, kuni bilan bolasini bag'riga bosib, uydan chiqmay rosa yig'ladi. Rahmatli onasi qandoq ayol edi-ya. Oyjamol ayol kishi uchun zinat hisoblangan hamma ishni onasidan o'rgandi. To'ng'ichi qiz tug'ilganida onasi hammadan ko'p quvongandi. Xudo xohlasa eson omon ulg'ayib voyaga yetsa, kelinlik sepini ignasidan tortib, gilamigacha hammasini o'zim qilaman deya niyat qilgandi. Onasi rahmatli juda andishali ayol edi. Oyjamolnikiga ham, boshqa qizlarinikiga ham mehmonga borsa, bir necha soatga borardi xolos. Dadangiz yolg'iz qolsalar ko'nglim xotirjam bo'lmaydi, deya tezgina ortiga qaytardi. Bir kuni onasi mehmonga kelganida, Oyjamol, ayajon, bir ikki kun tursangiz-chi, men ham yayrab yashnab, shirin ovqatlar qilsam, sizga deb mazali shirinliklar tayyorlab bersam, degandi, rahmatli onasi bosh chayqab, yo'q ona qizim, qaynona degani, kuyovnikida uzoq qolib ketishi yaxshi emas. Odam hurmatini bilishi kerak-da bolam, xudo xohlasa, gul ruxsor qizing ulg'ayib, uzatiladigan bo'lsin, fotihasidan keyin kelib, ko'rpa to'shaklarini qaynonang bilan birga tikib qaviymiz. O'shanda bir ikki hafta yoningda yuraman degan edi. Bandasi xohlagani hamisha ham bo'lavermas ekan. Ikki oycha Oyjamol ota uyiga bormay yurdi. Bir kuni dadasi eshikdan kirib keldi. Oyjamol sog'inchdan ko'ziga yosh olib dadasi bilan ko'rishgandi. Abduxoliq ota aybdor kishidek qizining ko'ziga qarashga botina olmadi. Sog'intirib yubording-ku jon qizim, dedi Abduxoliq ota hol so'rash va fotihadan so'ng Oyjamolga aybdorona tikilib. Nabiralarimni juda sog'indim. Oyjamol xijolat chekdi. Gap topolmay kalovlanib, qayta so'rashishga tushdi. Dadasi kelib ketgach, hafta o'tib Oyjamol ham bolalarini yetaklab ota uyiga bordi. Darvozadan kirib hovlini kuzatarkan, atrofda o'ziga xos o'zgarishni sezgandek bo'ldi. Hovli joy rahmatli onasi tiriklik davridagidek orasta fayziyob edi. Ichkari uydan o'sha Oyjamol xushlamagan, onasining o'rniga tushgan ayol yugurib peshvoz chiqdi. Voy, o'zim aylanib ketay. Bo'ylaringizdan aylanay. Xush kelibsizlar. Oyjamol istamaygina ayol bilan ko'rishdi. Dadasi bilan ko'rishib bo'lib, rahmatli onasining xonasiga kirdi. To'rda surati osiqlik, kiyganida yarashib turadigan havorang ko'ylagi kiyim ilgichda turibdi. Xuddi onasi o'lmagandek. Oyjamol onasining ko'ylagi, ro'molini obdon hidlab yig'ladi. So'ng xonani ko'zdan kechirdi. Gard qo'nmagan. Har kuni xonaga supurib sidirish uchun odam kirishi ko'rinib turardi. Baribir Oyjamol mamnunligini sirtiga chiqarmadi. Uni onam o'rnida yurishini hech qachon qabul qilmayman deb opalariga keskin e'tiroz bildirardi. Har gal ota uyiga yig'ilishganlarida vaqt har narsaga davo deydilar. Yillar shamoli Oyjamolning qalbidagi alam xovurini ham pasaytirdi. Inson yoshi ulg'aygani sari oq-qorani ajratib, hayotning asl haqiqatlarini anglay boradi. Oyjamol ham o'gay onasining otasini mehr bilan parvarishlayotgani, qizlik xonadoniga fayz qo'shib turganini anglardi-yu, tushuniksiz sabab tufayli o'sha ayol bilan ochilib gaplasha olmasdi. Balki boshida ularni xushlamaganim uchun uyalarman, oyjon, derdi qaynonasi bilan shu mavzuda suhbatlashib qolishsa, yoki dadamga bizdan orttirib, xuddi rahmatli onajonimdek g'amxo'rlik qilayotganlaridan qizg'onchiqligim qo'zg'aladimi? Haliyam yosh juvonga o'xshaysiz qizim, deya tanbeh berdi qaynona. Qiz uzatish, nasib qilsa qaynona, buvi bo'lish arafasida turibsiz-u, fikrlaringiz g'or. Unday xayollarga bormang. Taqdirni hech kim ta'birlay olmaydi.
o'sha ayol ham qismatini shunday bo'lishini, tirnoqqa zor bo'lib, otasi tengi odamga turmushga chiqishni xohlamagandi-ku. Peshonada borini ko'rishga majbur odam bolasi. Endi kap-katta, aqli to'lishgan, yoshlarga ibrat bo'ladigan ayolsiz qizim, yoshlikdagi xatoingizni to'g'rilang. O'gay bo'lsa ham onangiz, dadangizning haqq-hurmati, u ayolga ochiq chehra bilan boqing. Oyjamolning to'ng'ich qizini uzatilish arafasida o'gay onasi qaynonasining yonida turib, ko'rpa-ko'rpachalarini qavishdi. Xuddi onasi vasiyat qilib ketganidek, men niyat qilganman deya kelinchak bo'ladigan qizga sarpolar, tilla taqinchoqlardan sep qildi. Sizlar aytganmidilaringiz? Deb so'radi Oyjamol opalaridan o'gay onasi qilgan sep sidirg'aga ishora qilib. Onam rahmatli, to'ng'ich qizing uzatilganida hamma sep sarposini o'zim qilaman derdilar. Yo'q, men aytmaganman, dedi Oydinoy opasi yelka qisib. Men ham aytmadim. Ularning qizingga sep qilayotganidan ham xabarim yo'q edi. Iqboloy opasi labini hayrat bilan qimtidi. Demak, dadam aytgan bo'lsalar kerak. Onasi shunday niyat qilgandi deb. Oyjamol aybdorona yerga tikildi. Shundaydir, tasdiqladi opalari. Menimcha, o'zlarining ham niyati bo'lgandir, dedi Oydinoy singillariga bir-bir qarab. Bechora farzand ko'rmagan, to'y tomoshaga orzumand bo'lganda, shuning uchun ham sening qizingga seplar yiqqan. Yana kim biladi, qanday sabab bo'lmasin, yaxshi niyatda qilganlar. Xayrli bo'lsin denglar u, bundan buyog'iga onamizni izzat qilinglar. Keksayganida dadamizning koriga yarab turgani o'zi katta gap. Biz endi yosh qizcha bo'lmaymiz. Onajon, sizdan minnatdorman onajon. Oyjamol o'gay onasini bag'riga bosib, ko'z yoshlarini yelkasiga yashirishga urindi. To'yda onam rahmatlining o'rinlarini bildirmadingiz. Yaxshiyam bor ekansiz onajon. Ayol hungrab yubordi va Oyjamolni mahkamroq bag'riga bosdi. Ona degan tillaringizdan onangiz aylansin qizim. O'ksik ko'nglim sizlar bilan to'ldi. Men bir umr erta o'lsam tobutim ustida onam deb yig'laydigan ortimda qolguvchim yo'q deb o'ksinib yashadim qizim. Iloyo, hech kimni tirnoqqa zor qilmasin. Umringiz uzoq bo'lsin onajon. Siz hech o'ksinmang. Siz befarzand emassiz. Bizga, dadamizga bergan mehringiz issiz ketmagan onajon. Hech qachon ko'nglingizni yarim qilmang. Biz sizning farzandlaringizmiz. Oyjamol zo'rg'a gapirar. Hijolatlikkami, pushaymonlikkami o'xshagan hisdan ovozi shikasta chiqayotgandi. O'gay ona Oyjamolni qattiqroq bag'riga bosdi va shivirladi. Allohim, o'zingga behisob shukr. Marhamatingni darig' tutmaganing, mehrimni besamar qilmaganingga shukr.